Doktor, yaxshimisiz? Aytingchi, kasalxonangizda umumiy ko'rik bormi? Masalan, saxar, osteoxondroz, neuralgiyangiz qo'yiladimi? Qaysi kasallik tashxis qo'yiladi? Xo'p, qarang, qiziq narsa so'rayapsiz. Siz bu ham sizga tibbiy tarafdan tashqari ozgina tibbiy ma'lumotingizni oshirishga yordam beradigan javoblarni aytib keting. Kasalxonamizdagi bu kasalliklar sizga kerak-kerakmasligini o'zi aslida doktor hal qiladi. Nimagachi? Chunki osteoxondroz, to'g'rimi? Ha, osteoxondrozga siz men osteoxondrozga shuni tekshiraman deb borib tekshirmang. Pulingizni bekorga sarflaganingiz qoladi. Doktorga boring. Saharga nima shubha bor? Osteoxondrozga qanday shubha bor? Neurologik belgilaringiz qanday? Balkim bulardan siz o'ylamagan boshqa muammolaringiz bordir. Shuning uchun maslahatim, menga o'zimga kelsangiz, men sizga yaxshilab tushuntirib beraman. Saharga qaysi asosda, nima asosda tekshiramiz? Osteoxondrozga nima asosda? Neurologik nima asosda tekshiramiz? Va kerak bo'lsa hammasi bor. Men nazarimda sizga bular kerak bo'lmasligi ham mumkin-da. Sabab ko'p bemorlar menga o'zi MRT, MSKT hamma tekshiruvlar qilib kelishadi-da. Men qarayman, 10tadan 8tasi kerak emas bo'ladi bemorga. U faqat pulini shu million pulini sarflagani qoladi. Shuning uchun siz avval doktorga boring, doktor sizga ko'rsin, hojati yo'q analizlarni, keragi yo'q analizlarni nima qilmaydi, raxsatga yo'l qo'ymaydi doktor shunda.